Ulug' Tengri taolo oti bilan hurmatli Bek televizion ko'ruvchilari, assalomu alaykum. Bugun yakshanba 1400-yil Asad oyining 3-chi kuni. Bugungi yangiliklarni men Firishta Molibova sizlarga taqdim etaman. So'nggi kunlarda Jazjon viloyatining 9 tuman Taliban tomonidan qullab tushishi va Shibirg'on atrofidagi harbiy kuchlari bilan toliblar o'rtasida to'qnashuvlar davom etishi bilan viloyat markazidagi 15 mingga yaqin o'quvchilar maktabga borishdan mahrum bo'ldi. Ushbu viloyat ta'limi bo'limi rasmiylarini aytishicha, davom etayotgan to'qnashuvlar sababli shahar chetida 40 ta maktab yopilgan. Balx viloyatida afg'on havo kuchlarining Taliban barobarida rejalagan havoyi hujumida davlat qurolli muxoliflariga qattiq zarar yetkazilgan. Shohin 209-chi qul ordusi tomonidan tarqatilgan xabarnoma asosida havoyi kuchlar bu viloyat Kaldor va Chimtol tumanlaridagi toliblar qarshisiga bajargan havoyi hamlalar oqibatida 120dan ortiq tolib halok bo'lib va tan jarohati ko'targan. Badaxshon viloyatida havo kuchlar Taliban qarshisiga o'rtaga tashlagan havo zarbalari sababida 10dan ko'proq tolib o'lgan. Mamlakat Milliy mudofaa vazirligi bir xabarnoma tarqatishi bilan aytishicha, harbiy kuchlar Badaxshon viloyatining Argu ulusvoligidagi toliblar barobarida rejalagan havo hujumi natijasida 11 tolib halokatga yetishgan. Ichki ishlar vazirligi amniyati boshlig'i o'rinbosari amniyat holatini tekshirish uchun Qandahor viloyatining Taxtapul tumaniga yo'l olgan. Ushbu vazirlik bayonotida Buyuk General Abdurrahmon Rahmon amniyati holatini tekshirish uchun Qandahor viloyatining Taxtapul ulusvoligiga borib va ushbu tumanda joylashgan harbiy kuchlarni taqdirlagan. Aziz ko'ruvchilar, bugungi xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Sog' bo'ling.